Pochcha, nimani boshlab oldingiz yana? Yana avtomat коробка qildi, aka. Buni ham, a? Buni ham, aka. Ajoyib. Gibrid. Nexia gibridni ham avtomat qilsa bo'lar ekan-da. Bo'ladi, aka, hammasi qilsa bo'ladi. 1.5 lik ham qilsa bo'ladi. Salonda nima muammo, usta? Salonda, aka, talablardan kelib chiqib, Malibu bar qo'ygan ekanlar, xudo xohlasa, Malibu рычаг установка qiladi deydi. Ha, bo'ldi. Ha, bu yoqqa tegib qolar ekan-da oldiga, ha? Ha, xudo xohlasa, endi Malibu рычаг bilan установка qiladi. Shunda muammo tugaydi. Yo'q, okani dizaynlariga to'g'ri keladi. Hozir ham muammo yo'q. Yurish qanaqa endi? Yurish o'ta zo'r, aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Коробка ni ichidan ochib qo'yganmiz. Коробка ni ichi ham juda Yangi holatda. Масло. Avtomat коробка ni tavsiya qilaverasizmi? Xudo xohlasa, Nexia borlarga tavsiya qilaveramiz. Bundan buyog'iga shahar ichiga пробка larda qiynalmaysizlar. Zo'r, ha? Zo'r, maza. Namanganga ham birorta nasib qilar, ha?